Bugungi mavzuyimiz fe'lning vazifa shakllari. Fe'lning vazifa shakllari harakatnoma, sof fe'l, ravishdosh va sifatdosh kiradi. Rejalarimiz: fe'lning sifatdosh shakllari sof fe'l, sifatdosh, ravishdosh. Tayanch iboralar: fe'lning vazifadosh shakllari sof fe'l, sifatdosh, ravishdosh, o'tgan zamon, qo'shimcha, hozirgi zamon va kelasi zamon. Fe'lning vazifa shakllari: fe'llar gapda boshqa so'zlar bilan bog'lanib, ega, kesim, aniqlovchi, to'ldiruvchi hol vazifasida kelishi mumkin. Shu boisdan fe'l maxsus shakllarga ega hisoblanadi. Turli gap bo'laklari vazifasida kelish uchun xoslangan fe'l shakllari mavjud. Harakatnoma ish harakatining atamasi bo'lib, gapda otga xos vazifasini bajaradi. Qo'shimchalari shu, ish, bu, u, mok, mak, maslik qo'shimchasi, bo'lishsiz qo'shimchasi hisoblanadi. Ma'no jihatdan bir-biriga yaqin bo'lgan 3 xil harakatnoma qo'shimchalaridan mok bilan yasalgan shakli fe'lga shu, ish yasalgan shaklda otga yaqin turadi. Shuning uchun mok orqali fe'lning noaniq shakli yasaladi. Masalan, o'qidi, o'qimoq. Ravishdosh